Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz do'stlar. Sizlar bilan men Kamoliddin, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridanman. Mana bu 20 kun oldin biyagomiz bilan kartoshka ekkan edik. Mana kartoshkalar hamma o'sib chiqqan. Bexato, xatosiz o'sib chiqqan bari. Bitta ikkita asar kechiroq chiqqan bo'lsa ham. Endi biyagomizga biza o'sha payt ekkan edik. Oldingi videoni kim ko'rgan bo'lsa biladi. Mana birinchi qatoriga biyagomiz solinmasdan ekilgan. Endi qarang farqini. Birinchi qatorini ekilgan kartoshkalari bo'yi ko'rinyapti menimcha. Bari past-past, rivojlanishi uncha yaxshi emas, rivojlanyapti. Mana ikkinchi qatordan, ikkinchi juya ikkinchi qatordan yagomizga ekilgan mana shu kartoshkalar hammasi bo'ylari baland, baquvvat. Hattoki rangiga ham sal farqi bor. Mana bu sal to'qroq, mana bularni rangi sal ochiroq. Ko'zga bilinyapti, uni telefonda bilinmasligi mumkin. Mana izohlashtirib ko'rsatsam ham bo'ladi. Mana buni bo'yi past, orqaga turgani biyagomizga ekilganlarini biyagomiz ta'siriga kuchayib yaxshi rivojlanyapti. Biyagomizni farqini bilmaydiganlar mana bilsin. Oddiy bir kartoshkaga sinab ko'rganimiz bor. Undan keyin bu taraflarga mana bu galupsi, baqlajon hammasi ekilgan, bular ham bari biyagomizga ekilgan. Mana bu yerga bodring ekilgan. Mana bodringning urug'lari ham hammasi bexato chiqqan. Endi ko'proq tashalgan bu yerga. Hech qaysi bitta qomasidan to'liq chiqqan mana bodringlar ham chiqyapti. Biyagomizdan foydalangan yaxshi. Keyin mana bu yerga pavloniyamiz bor. Pavloniyani shoxidan sindirib tashlab qo'yganmiz. Qani u. Bu ham ko'karyapti. Oddiy pavloniyani shoxi bu. Ko'rinmayaptiki. Mana shunaqa bizda shunaqa o'zgarishlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biyagomizdan foydalanishni maslahat beraman. Biyagomiz orqali pomidor, bodring nima eksangiz, ancha yaxshi foydasi bo'ladi. Ekinlarda hosilini 30% ga oshiradi hosildorligini. Va shish darajasi ham boshqa ekinlarga nisbatan 15 kun oldin pishib yetiladi. Hamma ishga omad, sog'lik, salomat bo'linglar.